Men har doim syomkaga yoki o'rtoqlarim kelishsa, bloger o'rtoqlarim juda ham ko'p, chet eldan kelishadi. Timur akaga telefon qilaman. Timur aka, uy bormi? Arendaga turishadi. Bir hafta 3 kun deyman, har doim qilib beradilar. Timur aka, mana shu uylaringiz arendasi boshlanishi necha puldan? 500 mingdan boshlab shahar bo'ylab uylarimiz bor. Sayohat maqsadida, davolash maqsadida, shahar aylanish, poytaxtimizni aylanish maqsadida kelgan mehmonlarimizga har xil lokatsiyalar beramiz. Juda ham uylari ko'p, xohlagan lokatsiyadan qilib beradilar. Eng asosiysi hamma sharoitlar bor. Bilasizlar, otelda turishsa ko'pchilik ovqat qilisha olmaydi. Hamma bir xil o'rganishni o'zi ovqat qilib yeyishga, o'shaning uchun oshxonalari ham bor. Xonalar juda ham chiroyli. Agar syomka uchun kelsa, syomkaga mos bor. Chet eldan kelgan odamlar uchun, mehmonlar uchun, viloyatdan kelgan mehmonlar uchun ham hamma sharoitlari bor. Bilasizlarmi, bir xil mehmonxonada turishmaydi-da, yoqtirishmaydi. O'shaning uchun ham uy kerak menga deb aytadi. Bu yerda toza va talabga javob beradi. Axranalari bor, parkovka joylari ham bor. Bemalol kelaverasizlar. Timur akaga murojaat qilsanglar, sizga har doim chiroyli qilib beradilar.